Assalomu alaykum va rahmatulloh. Shu ketishimdan oldin sizlarga bir chiroyli informatsiyani aytmoqchi edimki, mana shu gostinitsani va burushni, mana shu bashnyani. 2006-yil Malik Abdulloh, Alloh rahmat qilsin, mana shu bashnyani qurishga ijozat berdi. Bu bashna dunyodagi eng zo'r injenerlar orqali qurilgan. Bashnani qurilishiga 3 milliard dollar ketgan. Bu bashna ko'pga cho'zilmadi. 6 yil yo 7 yil vaqt ketdi, ko'pga cho'zilmadi. Mana shu ko'rib turgan soatlari Londonda soatidan 35 marotaba katta. Ana shu doirasi 40 metr. Strelkalari vallohu alam 22 yo 24 yo 20. Mana shu soatni instrumentlari Yevropadan kelgan, Italiya, Germaniya, Turkiya va Fransiyadan. Ana shu ko'rib turganlaring ana shu oyi tillodan deb o'ylaysizlar. Lekin u tillo emas, bu Italiyadan za'faron, tilloni suvidan ham qimmat. O'sha suvdan qilingan. Italiyaliklar ham shunchalik hayron qolganki, bu katta zakaz Saudiya Arabiston bizga zakaz qildi mana shu soatda. Tepadagi yozuvda Allohu Akbar, Alloh, Allohning ismi alifni o'zi 20 metr. Bu Vaqif Taala. Buni davlatlar qurib, davlat qurgan. Buni tushgan foydasi haramga, masjidga beriladi bu. Masjidil haramga va miskinlarga beriladi. Foydasi Vaqif Taala bilan. Endi narxlarga so'raganda har bitta zdaniyani hatto zdaniyani gostinitsalarni narxi har xil. Masalan, aniq ayta olmayman necha pul, lekin qimmat bo'lishi faqat Ramazon oyida va haj mavsumida qimmat bo'ladi. Pastida supermarketlar bor, atir magazinlar bor va har xil yaxshi magazinlar bor. Yana ham pastida podvalida sartaroshxonalar bor, do'konlar bor, xurmo bozorlari bor. Hozir ichiga kiramiz. Hurmat bilan Baxtiyor Muqarramxon o'g'li, Alloh taoloning baytidan Burjul Saadan, Burjul Makkadan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ichida hamma narsa bor. Supermarket, tillo magazin, soat magazin, atir magazin, kiyimlar, hamma firmalarda bor. Juda ham katta kafelar bor.